Bilaman, новостройка dan uy olishni qo'rqyapsiz. Chunki ayrim quruvchilar sabab odamlar pul yo'qotishdi, vaqt yo'qotishdi va eng muhimi, asab yo'qotishdi. Bunaqa holatlarga tushmasligingiz uchun mani новостройка larimdan uy xarid qiling. Hozir orqamda UG House loyiham. 5 etajli дом, to'liq pishgan g'ishtdan ko'taryapmiz. Ichida liftlar ham bo'ladi. Liftlar to'xtamasdan ishlash uchun солнечный panellar qo'yamiz. Tashqi tarafda детский площадка, парковочный zona, shlagbaumgacha ham qo'yib beramiz sizlarga. Birinchi etajda qulayliginglar uchun magazin bo'ladi, apteka va hamma narsa mana shu yerda yashash uchun sizlar uchun qilib beramiz. Do'stlar, narxiga kelsak, 5 ta odamga man 100% to'lovi kvadrat metr 900 dollardan berib yuboraman. Lokatsiyaga kelsa, Mirzo Ulug'bek rayonida joylashganmiz. TTZ bozorigacha ham реальный 8 minutlik yo'l. Пешком maktabgacha ham, bog'chagacha ham 5 minutda yetib borasiz. Atrofda hamma kerakli narsa bor, korzinkagacha ham. Loyihamizda atigina 32 ta xonadon. O'shaning uchun mana shu nomerlarga aloqaga chiqib, ofisimizga mehmonga keling. И tezroq ulgurib qoling. Uylar kam qoldi.